Бабар Аллахлык шу пайкече дейхкан ата бабаларның юлын түтіп келген. Амма бу ил бір яңгілікке қол үрген. Ечіштір өткен пақтасының ярымге кимиови, қолген гейсі геохли пестицид сепген. Илк хасылдан ап оның ағзы құлағыды. Жеспе мәне е гармез. Геохли пестицидіні үйді өзім тайырлагенмен. У менге қарайып 90 долларге түшті. Ammo birinchi hosildanoq barcha sarf xarajatlarim chiqib ketdi. Qolgani endi sof foyda bo'ladi. Ya'ni ab jo bhi hum usme se chinai karenge wo hamare fayde ke liye hoga. Chap tomondagi dalaga kimyoviy, o'ng tomondagisiga esa tabiiy pestitsid sepilgan. Bu tarafdagi ekinlarning bo'yi baland va hosili ko'pdek ko'rinadi. Ammo hamma narsani pul bilan o'lchab bo'lmaydi. Chunki so'z insonlarning salomatligi va tevarak muhitning pokizaligi haqida ketmoqda. Kimyoviy pestitsidlar Pokistonda tiqilib ketgan, savdosi ham qonuniy. Ammo hamma gap ulardan qanday foydalanishda? Ye cotton paste ma'lum hoti hai. Bu triazovoz, paxtaga sepiladi, uzoqqa ketadi, yaxshi ish beradi. Achhi hoti hai aur quality kharab nahi. Boshqa ekinlarga ham ishlatsa bo'ladimi? Paxtadan tashqari baqlajonlarga ham qo'llansa bo'ladi. Ammo hukumat ularni baqlajonlarga qo'llashni man qilgan. Meva, cheva va sabzavotlarga faqat insonlar salomatligi uchun ta'siri eng oz bo'lgan pestitsidlarga ruxsat bor. Giyohli pestitsidlar ham shular jumlasidandir. Ye jo neem oil log istemal karte hain ya nim daraxt yog'i so'zsiz pestitsid. Odamlar ularni yashirincha ishlatishadi. Eng katta muammo shundaki, bu yog'ni rasman qo'llashga ruxsat yo'q. Ular eng avvalo Pokistonda rasman ma'qullanishi lozim. Se koi aisi recommendation nahi hai. Chunki Pakistan mein ye registered honi chahiye. Bu esa dehqonlarga tabiiy pestitsidlarni o'z uylarida tayyorlashdan boshqa tanlov qoldirmagan. Deylik, Bobar Allohloh kelasi yil barcha ekinlarga giyohli pestitsid ishlatmoqchi. Ammo buncha pestitsidni o'zi tayyorlay olarmikin? Uning aytishicha, ham daromadli va ham ekologik toza hosil yetishtirmoqchi. Ammo buning uchun arzonroq giyohli pestitsidlar sotuvchi nada bozor, nada do'kon bor.